Farishtalarning ishlari. Farishtalar insonlardan farq qiladi. Ularning o'z ixtiyorlari yo'q. Ular doimo Allohga itoat qiladilar. Isyon qilishga imkonlari yo'q. Qur'oni Karimning Nahl surasida bu haqida quyidagilar aytiladi. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ دَابَّةٍ وَالْمَلَائِكَةُ وَهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ يَخَافُونَ رَبَّهُمْ مِنْ فَوْقِهِمْ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ Osmonlar va yerdagi barcha jonzotlar va farishtalar faqat Allohga sajda qilurlar. Ular mutakabbirlik qilmaslar. Ular ustalaridagi robbilaridan qo'rqurlar va o'zlariga amr qilingan narsalarni qilurlar. Farishtalar bajaradigan ishlarning eng ahamiyatlisi Allohning vahiyisini payg'ambarlarga yetkazishdir. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomga Qur'on oyatlarini keltirgan farishtaning ismi Jabroildir. Qur'on uni Ruhul Amin va Ruhul Qudus deb ham ataydi. Farishtalarning vazifalaridan yana biri payg'ambarlarni qo'llab-quvvatlash, ularning og'irini yengil qilishdir. Qur'oni Karimda Alloh taolo Iso payg'ambarni Ruhul Qudus bilan qo'llab-quvvatlaganini aytib o'tadi. Farishtalar taqvodor mu'min musulmonlarni qo'llab-quvvatlab, ularni to'g'ri yo'lga ilhomlantiradilar. Shuningdek, farishtalar mu'min musulmonlarni jonini azor yetkazmay olishda ham ishtirok qiladilar. Bu sanab o'tilgan ishlardan tashqari, farishtalarning boshqa vazifalari ham ko'pdir. Qur'oni Karimda aytilishicha, Alloh taolo insonga bir necha farishtani biriktirib qo'yganki, ular insonning qilgan ishlarini yozib boradilar. O'ng tomondagi farishta yaxshiliklarini, chap tomondagisi yomonliklarini yozib boradi. Agar inson shu narsaga ishonsa, dunyoda hech yomonlik qilmaydi. Alloh taolo Qof surasida quyidagilarni aytadi. Iz yatalaqqal mutalaqqiyani anil yamini va anil shimali qa'id. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Zotan ikki kutub oluvchi o'ngda va chapda o'tirgan hollarida kutub olurlar. Biror so'z aytmas, magar huzurida hoziru nozir borlar. Demak, insonning ikki tarafida ikki farishta joylashgan. Va ular insonning har bir amali va so'zlarini kutib oladi. Oyatda ularni ikki kutuvchi deb atalmoqda. Vaqtiki ikki kutuvchi kutib oluvchi o'ngda va chapda o'tirgan hollarida kutib olurlar. Mazkur farishtalar sodir bo'lgan barcha hodisalarni yozib borishga vakil qilinganlar. Biror so'z aytmas, magar huzurida hoziru nozir borlar. Biz hozir nozir deb tarjima qilgan ikki farishtaning arabcha nomi Raqib va Atiddir. Insonning og'zidan chiqqan bitta lafz ham ularning nazarlaridan chetda qolmaydi. Ular hamisha hoziru nozirdirlar. Darrov yozib qo'yadilar. Ta'kidlash lozimki, Alloh taolo bandasining amallarini hisob-kitob qilishda bu ikki farishtaning ishiga muhtoj emas. O'zi hamma narsani komil ilmi ila bilib turadi. Hattoki avvalgi oyatlarda aytilganidek, odamning xayolidan o'tgan narsalarni ham biladi. Mazkur farishtalarni yozib borishining boshqa hikmati bor. Qiyomat kuni insonga hujjat sifatida ko'rsatiladigan nomoyi a'mo ushbu farishtalar yozgan yozuvlar bo'ladi. Bunga iymon keltirish esa har bir bandani ko'proq yaxshilik qilishga, yomonlikdan yanada ko'proq chetlanishiga sabab bo'ladi. Ushbu mavzuda ko'plab rivoyatlar kelgan.
Şulardan bazıları bilen tanışıp çıksak, düşüncelerimiz mükemmelrağ buladı. Ali ibn Abi Talha, Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhudan rivayet kıladı. Bu zat aytibdiler. Birar söz aytmaz, magar huzurida hazır-u nazır barlar ayeti hakkıda. Her bir yaxşı yaman gapni yazıp barladı. Hatta ki yedim, içtim, bardım, keldim, kördüm kapılarını ham. Payshanba günü onun işi ve gapı arz kılınadı. Yaxşılığı, yomonligi bari kaldırılıp, qolganini tashlab yuboriladi, degan ekanlar. İmam Hasan Basri, o'ngda ve chapda o'tirgan hollarida oyatini o'qib turib, ey odam bolasi, sening sahifang ochildi. İkki hurmatli farishta senga vakil qilindi. Bittasi o'ng tarafingdagi yaxshiliklaringni yozadi, ikkinchisi chap tarafingdagi yomonliklaringni yozadi. Nimani xohlasang qilaver. Ozmi, ko'pmi? Vafot etganingda sahifang berkitiladi. Qabringda bo'yningga osib qo'yiladi. Qiyomat kuni shunday holda qabringdan chiqasan, degan ekanlar. İmam Ahmad ibn Hanbal o'lim to'shagida ingrab yotganlarida Tavus radıyallahu anhudan farishta har bir narsani, hatto ingrashni ham yozadi degan rivoyatni eshitdilar u darhol ingrashni tark etib, shu bilan jon taslim qilgunlaricha ingramagan ekanlar.